Men O'sar va Hilola. O'zim oilamda tikuvchilik bilan shug'ullanardim. Yonimda 3-4 qizlarni ishga olib, shogirdlar chiqarib, bu qiziqishim meni kasbimni kengaytirishga, yonimga yana kattaroq ko'sihlar ochishga undadi. Sektor rahbari mahalla faollarimiz yordami bilan mahallamiz markazidan kichik tikuv sexi tashkil etdik. Hozircha zamonaviy 15 ta mashinkalar bilan ta'minlanib, mahallamizda 20 nafar ayol ish bilan ta'minladik. Yaqinda yana 10 ta mashinka olib keltirib, ish faoliyatimizni yanada kengaytirmoqchimiz.